Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana bu bandichkani endi yechib qo'ysak bo'ladi. Bugun bizga buni hurmat yuzasidan shu bir qizimiz va bir yaxshi bir ukaxonimiz taqib qo'ydi. Mana shu bayram belgisi deb avvalambor rahmat, mana shu hurmat uchun. Xullas, do'stlar, mana yana bir bor chiqishimdan maqsad yuqorida endi biroz suhbatlarimiz cho'zildi. Bu cho'zilishdan maqsad bor va sabab mana tumanimizda bo'layotgan ishlarni, yaxshiliklarni olib bormoqda. Mana shu tuman hokimi, sektor rahbarlari hozir juda yaxshi ketyapti, ko'rsatmasin. Mana 4 ta sektor rahbari ham hozircha ishlari yaxshi. Iloyi mana shu bardavom bo'lsin, hamisha Allohning o'zi qo'llab-quvvatlasin, ishchan bo'lishyapti. Bir-biridan nima deydi, o'zishga harakat qilyapti, aholiga o'zlarini yordamlarini berishda, o'sha joyda o'zgartirishlarda nima deydi, shu bunyodkormi, Sartepa mahallasi qishloq fuqarolar yig'indami, qahramonmi, bozormi, Manasmi, o'sha boyagi Navruz qishloq fuqarolar yig'indami, Do'stlik mahallalardami, ish qilib hamma mahallalarda 4 ta sektor bir-biridan mana shu o'zish maqsadida o'zlarini ko'rsatib, mana shu aholilarga yordam berish boshladi. Mana shu eng men qiziqayotgan narsa, mana shu xursand bo'layotgan narsam, prezidentimiz xohlagan insondan mana endi bo'lyapti. Sababi menimcha endi saralashdan o'tyapti, kim halol, kim nopok, ular o'zi asta-asta mana o'zi bilinyapti. Allohdan hamisha so'rayman, nopok va korrupsionerlarni mana shu prezidentimizni ishonchli vakillari bor, o'sha ishonchli vakillari tomonidan ularda qonun doirasida chora ko'riladi va bu narsada biz xursandmiz. Ular hech qachon chetda qolmaydi, korrupsionerlarni nima deydi, yo'q bo'lishida biz ham qo'limizdan kelgancha muhtaram prezidentimizga yordam beramiz deb va'da qilamiz. Xullas, hozirgi kundagi holat bo'yicha mana to'rtala sektorimiz ham yaxshi. Ko'rsatmasin, ish qilib aynib ketishmasin ham. Tarbiya bergan ota-onasiga mingdan-ming rahmat. To'rtala sektorda ham hozircha zo'r. Mana bu Sartepada bo'ldim bugun. Bunyodkorda bo'ldim. Yana shu Sartepa va Bunyodkor sektor rahbari, ichki ishlar bo'lim boshlig'i Isroiljonni mana shu qilgan ishlarini to'g'risi o'zim ko'zdan kechirish maqsadida shu yoqqa bordim, o'zim ka bloger sifatida. Va men bunaqa narsani kuzataman deb o'ylamadim. Men 13 desa bir rasvosi chiqib ketgan bir paytlar ko'rganman, ana shu bir safxozni ko'rardim men ko'zimda. Mana nima ham 13-chi safxoz, ya'ni Sartepaning. Mana shu joyda bir zo'r narsalarni ko'rib kelib, nima deydi, charchoq bo'ldi menda, to'g'ri kasal bo'lib qoldim, sabab quyosh o'tdi, lekin buni hammasi yaxshilikka, xursandchilikka bo'ldi. Men sababi xursand bo'ldim mana shu yaxshilik bari odamni kayfiyatini ko'taradi. Charchasangiz ham bekorga ketmaydida. Mana shu mana 13-chi asab bo'lsa, ya'ni Bunyodkorda bordik. 100 o'rinlik tikuvchi sex ochilyapti ekan. Hozir o'zi 48tami 58ta dedimi, shunaqa odam ishlayapti ekan, bordi-ku videosini ko'rasizlar. Ishlayapti. Yana undan tashqari 100 o'ringa ishchi o'rin yaratyapti ekan, bir tadbirkor singlimizmi, opamizmi? Ish qilib iloyim baraka topsin. Men ko'rib xursand bo'lib, dilbag'rim yayrab keldi. Juda bir yaxshi ishlar olib boryapti ekan. Undan tashqari o'sha joyda mana nima deydi, mahallalarda aylandik, yo'llari tekis ekan. Mana shu Isroiljonda mana shu To'siq tumani ichki ishlar bo'lim boshlig'ini qilgan ishlarini, sa'y harakatlarini ko'rdim. Parniklar qilgan, endi parniklar ko'rsangiz, bolgarskiylar uchun katta-katta o'qing'iz. Mana bozorda bolgarskiylar 25 ming, 30 ming atrofida. Bu ham masalan shu ichki ishlar bo'lim boshlig'ining sa'y harakati va To'siq tuman hokimining sa'y harakatlari bilan bo'lgan ekan. Ana shu kreditdan 1 gram muammo bo'lgan yo'q deydi, sababi deydi, ichki ishlar boshlig'i va tuman hokimini o'zi nazoratga olib, o'sha nimani tezlik bilan o'sha kreditni chiqarib, o'sha joydan parnik qilinibdi, o'sha yana issiqxon. Ikkita xonadonda qurilibdi, bir ajoyib, borsangiz 3 ta xonadonda ekan, kechirasizlar.
Ha, bitta xonadonga kirmoqchi bo'ldik, shu tadbirkorimiz yo'q ekan, unga kira olmadik, ikkitasiga kirdik. Ular suhbatdan oldik, bittasida pomidor, bittasida bolgarskiy, zo'r, mana shu 2 sotiklikmi, 3 sotiklik joyga qilgan. Endi bir pomidorlar qiroz bo'lib уже osilib turibdi bu yoqda bolgarskiylar. Men xursand bo'lib keldim. Bu ham bir bitta oilani boqadi. Mana shu nima deydi? İşçilikni o'rgatish maqsadida sektor rahbarlari shu ko'rsatib kelyapti. Aholi mana shunday qilsalaring yaxshi bo'ladi degan maqsadda hammaga mana shu o'z fikrlarini almashib, shularga yordam berib, davlat tomonidan kreditlar ajratilyapti. Eng qizig'i mana suvlarni shu oldin suv tanqisligi bo'lib qiynalganlarga endi shu tomchilab sug'orish sistemasini ham qo'yishdi. Bu ham bir hozirgi dolzarb mavzular, shu prezidentimiz talabi ham shunday bo'lyapti. Shu tomchilab sug'orishni ham yo'lga qo'yish kerak. Xo'sh, muhtaram prezidentimizda juda bir ko'p mana jon kuyarligi nima deydi o'sha nimalarda ko'p gaplarida shunday hokimlar bo'lsin, mahallalar ya'ni o'sha O'zbekiston ahli xalq tumandagilar o'sha tuman hokimi va 4 ta sektor rahbarlaridan minnatdor bo'lsin deydi. Mana endi kelyapti chunki boshida qiyin bo'ldi. Chunki o'zlaringiz bilasizlar o'sha korrupsiyaga botib ketganlar ko'payib ketgan edi. Mana tozalayapti Xudoga shukur. O'sha organ xodimlarimiz qarab turishgani yo'q, juda ko'pini tozalab tashlayapti. Va bundan keyin ham mana shunday ishlar bo'ladi. Korrupsiyaga mana O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi, Milliy xavfsizlik xizmati, departament xodimlari bu narsaga qattiq qaraydi. Mana Jizzax viloyati prokuraturasi va Milliy xavfsizlik xizmati departament xodimlari bu narsaga tish tirnog'i bilan kirishgan. Avvalambor mana ichki ishlar, kechirasizlar, ichki ishlar ham qolib ketdi, ichki ishlar xodimlari bu narsaga qattiq bel bog'lashgan. Mana shu aynan korrupsiyaga qarshi kurashda. Mana Islomjon mana shu Isroiljonni kechirasizlar, nimasiga bordingamizda o'sha bir yaxshi bir xislatini ko'rib xursand bo'ldim. Bu o'zi mana shu oilasida qiyinchilik bo'lgan xodimlarini holidan xabar olar ekan. Bu olijanoblik va juda bir nima deydi tahsinga loyiq ishda işte. Sababi boshliq mana shu oilaviy sharoitlari qiyinlarga qo'lidan kelgancha yordam berar ekan, uni holdan xabar olar ekan. Mana shu uyiga bordik, shu o'sha videoda ko'rasizlar, shu xullas o'sha umuman e'tiborsiz qoldirmasgan xodimlarni. Bu bir olijanoblik. Mana shu narsadan ichki ishlar xodimlari nima deydi foydalanib, shu boshliqqa nisbatan bo'lgan va O'zbekiston Respublikasiga bo'lgan sidqi dildan xizmatlarni yana ham oshirishda biz tilakdoshmiz. Mana shu xullas eng qisqa qilib aytganimda 4 ta sektor rahbariga omadlar tilayman. Mana tuman hokimimiz, Davlat soliq inspeksiyasi, Do'stlik tuman prokuraturasi va shu ichki ishlar tomonidan mana shu 4 ta sektor bo'lingan holatlar bo'yicha hammasiga omad tilab qo'yaman. Mana endi Xudo xolasa endi Do'stlik tuman prokuraturasini va Do'stlik tuman soliq inspeksiyasini sektorlarni ko'zdan kechiramiz. Xudo xolasa endi mana shu Xudo xolasa pozitiv bo'ladi degan niyatdamiz. Negativ bo'lmasa kerak. Xudo xolasa mana shu 2 ta sektorda ham boramiz. Uni ham bugun vaqtim bo'lmadi. Avvalambor o'sha sektor rahbarlariga uzr so'rayman. Sog'lom mazasi bo'lmay qoldi, lekin u joyda ham bugun zo'r narsalar bo'ldi deyapti. To'g'risi men mazam bo'lmay qoldi issiqga. Shu Do'stlik tuman prokuraturasiga tegishli o'sha sektor, ikkinchi sektor va 4-chi sektor ham bir olijanob bir tadbirlar bo'libdi. O'sha qariyalar nimasidan qiynalgan oilalardan holdan xabar olishdi. Men avvalambor o'sha sektor rahbarlaridan uzr so'rayman, chunki men borishim kerak edi, biroz sog'lom to'g'riman, lekin boraman mana shu masalalarni Xudo xolasa yoritib shu xalqqa ko'rsatamiz. Mana qanchadan qancha hozir kanallarda menga yozishyapti, Zohid aka bunaqa ishlarni ko'proq yoriting, bizlar ko'raylik tumanda nimalar bo'lyapti, qanday o'zgarishlar bo'lyapti degan mavzularni bizga tashlayapti. Mana shu hurmatli
dedi. Chet mamlakatda yurgan, musofirchilikda yurgan aka-ukalarimizga qo'limizdan kelgancha biz mana shu tumanimizdagi, viloyatimizdagi, respublikamizdagi o'zgarishlarni qanday bo'layotganlarini ko'rsatib boramiz. Qo'limdan kelgancha to'g'ri va menga kommentariy yozinglar, qo'limdan kelgancha shu sizlarni qiziqtiradigan narsalarni ko'rsatishga harakat qilaman. Rahmat sizlarga.